Bugundan boshlab men sizning ustozingizman. Xo'p, ustoz, nima qilaylik? Mana shu ximiya masalani yechib berlaring. Shuni o'zi yetadi. D ni tanlaymiz. To'g'rimi? Mutlaqo noto'g'ri. D noto'g'ri edi. Kechiring, ustoz. Biz bilmagandik. Mana shu lavadan chiqib ketish yo'lini aytinglar. B ni tanlaymiz. Yaxshi. To'ppa-to'g'ri. Ana endi mening qo'limdagi suyakni kimdir olib qo'ysin. Marhamat. Olib qo'ygan o'quvchiga suyak va yutgan mushukchaga esa baliq beramiz. Ну да, нормально. Mana lavadan chiqib ketdik. Endi esa mana bu chiroyli manzarani tomosha qilamiz. Qo'y cho'chqalar, menga emzir jemchik beringlar. Ustoz, bizda emzir jemchik qolmagandi. Seni bilasanmi kimga o'xshatdim? Kimga? Ustoz.